Hammaga salom, serial kanaliga xush kelibsiz. Bugungi video roligimizda Oila uchun serialidagi Asiya rolini o'ynagan Suburchu Joshkun haqida gaplashamiz va u haqida ma'lumotlar berib o'taman. Videoni boshlashimizdan oldin kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling, like tugmachasini bosib qo'ying va kommentariyada video haqida fikringizni yozib qoldiring. Men esa video rolikni boshladim. Bu qizni hammamizning ko'nglimizdan joy olgan serial Oila uchun serialidan tanisangiz kerak. U serialda Asiya rolini o'ynagan. Turkiya Istanbulda 2005 yoki 2004-yilda tug'ilgan. Ikkilanganimning sababi internetda 2004-yilda tug'ilgan deb yozilgan, 2005-yilda tug'ilgan deb yozilgan. Xullas aniq ma'lumot berilmagan. Bu qizning turmush o'rtog'i haqida ma'lumotlar berilmagan. Buning sababi menimcha uning yoshida bo'lsa kerak. U 17 yoshda. Agar siz Oila uchun serialidagi boshqa aktyorlar haqida ma'lumotga ega bo'lmasangiz, kanalimizda bunday videolardan juda ham ko'p va Oila uchun serialining davomida nimalar bo'ladi, serial kelajagida nimalar ro'y beradi, shu haqida ma'lumotlarni kanalimizdan topishingiz mumkin. Sizlar bilan serial kanali admini bo'ldi. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Albatta, video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Agar menga rahmat aytmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling, o'zingizni asrang.